Taksi haydovchisi qachon litsenziya olmasdan erkin ishlay oladi? 2020 yilda o'zini-o'zi mehnat bilan band qilgan kasb egalari ro'yxati e'lon qilindi va ular 1 yil uchun bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravarini to'lab, ishini bemalol davom ettira olishlik imkoniyati paydo bo'ldi. Ushbu kasblar orasida yo'nalishsiz yo'lovchi tashish xizmati bilan shug'ullanuvchi taksi haydovchilari ham kiritilishi kutilgandi, ammo bunday bo'lmadi. O'zbekistonda taksichilikni litsenziya talab qilinuvchi faoliyat turlari ro'yxatdan chiqarish masalasi bu yil 2021 yilda hal etilishi mumkin. Mehnat vaziri Nozim Husanov bu haqda shunday degan. Mana yillik o'sha belgilangan to'lov miqdorini to'lasa, ularga o'sha pensiya staji bo'yicha, demak, staj qo'shilib boradi. Ya'niki mana o'tgan yil bu baza hisoblash miqdori 50% miqdorda edi, mana bu yilga demak baza hisoblash miqdorida belgilandi. Ya'niki 245 ming 1 yil uchun to'lov to'lansa, bu demak bu narsa keyinchalik fuqaroning pensiya yoshiga yetganda unga staj hisoblashga demak asos bo'ladi. Shu bilan birgalikda haqiqatda ko'plab joylarda mana hududlarda fuqarolar uchrashgan savolga bizga ham berishadi. Nima uchun mana men o'zimni shaxsiy mashinamda taksi faoliyatini olib boraman, fuqarolarga xizmat ko'rsataman. Shuni ham kiritaylik degan taklif bor. Lekin bugun kunda o'zingiz ham bilasiz, ko'plab xorijiy davlatlarni biz tajribasini o'rganib chiqilganda, aksariyat barchasida demak bu faoliyat litsenziyalashtirilgan. Bir qator talablari bor bu narsada. Chunki bu yerda eng asosiy masala inson hayoti, ochiq ichimiz kerak. Chunki o'sha fuqaro u yerda oilamiz a'zosi bo'lishi mumkin, farzandlarimiz bo'lishi mumkin, o'sha taksi xizmatidan foydalanadi. Biz shuni nazarda olishimiz kerak va shu tomondan bugungi kunda o'sha ko'plab muzokaralar olib borilyapti. O'ylaymanki, bunga ham mana 21 yil davomida bir o'zini bir huquqiy bir o'sha ma'noli yechim topsa kerak deb o'ylaymiz. Davlat soliq qo'mitasi raisi o'rinbosari Fazliddin Umarovga ko'ra, kirakash o'zini o'zi band qiluvchi sifatida ro'yxatdan o'tsa, aholining xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq masala yuzaga keladi. Bilamizki, barcha hududlarimizda mana shu taksichilik faoliyati bilan bugun shug'ullanib yurayotganlarning soni ko'p va agar ularga qonuniy sharoit yaratib berilsa, albatta ularning ijtimoiy masalasi ham yechiladi. Bu joyda yana ikkinchi tomoni bor. O'sha qonuniy tadbirkorlik subyektiga sifatida, o'zini o'zi band qilish sifatida o'tdimi? Undan keyin aholining xavfsizligi nuqtai nazaridan ham masalalar bor. Ularda bugungi kunda yuridik shaxs sifatida aholi tashish xizmatini ko'rsatuvchilarga qo'yilgan talablar bor. Xuddi shu talablarni bajarilishidagi masalalar kelib chiqadi. Bu yerda o'zini o'zi band qiluvchi, u ham o'sha aholining xavfsizligini ta'minlash talablarini bajarish kerak degan masala qo'yildi. Shundan keyin 67 ta faoliyat turida o'zini aksini topmagan edi. Lekin bu hali ham kun tartibidan olingan emas, lekin ustida ketyapti, ish ketyapti. Bunda maqbul yechim qilib berilishi kerak, chunki agar bitta fuqaromiz o'zini transport vositasida o'zini o'zi band qilib, o'sha aholi tashish xizmatini qonuniy amalga oshiryaptimi? Bu o'sha har kungi tibbiy ko'rigi va transport vositasining texnik ko'rigi masalalarini o'sha yechimida savollar bor. Bu bo'yicha alohida topshiriq bilan ishchi guruhi tashkil qilingan edi, mana shu ishlanyapti. Xuddi shunday vajni transport vaziri o'rinbosari Jasurbek Choriyev ham ta'kidladi. Uning aytishicha, taksiga o'tirgan yo'lovchi mashinaning texnik ko'rikdan o'tgani, haydovchining tajriba va sog'lig'idan xavotirlanmasligi kerak. Fuqarolarni olib bergandan keyin biz qanaqadir mas'uliyat sezishimiz kerak. Mas'uliyat qachon sezamiz? Biz o'sha transport vositamizni qanchalik talabga javob berishi, qanchalik unda shart-sharoit yaratilganligi, qanchalik bu kishi texnik ta'minotni vaqtida o'tkazgani va hokazo. Ya'ni biz o'zidan o'zi har bir kishiga agar berib qo'yadigan bo'lsak taksini boshqarishni, biz xavfsizlik doirasida o'zimizni fuqarolarimizga nima deydi, to'sqinlik qilgan bo'lamiz. Biz nazoratni yo'qotamiz. Biz nazorat qilolmasak, bu qanaqa avtomobil, kim buni haydagan, qanaqa uni tajribasi bor, qanchalik tez ko'rikdan o'tkazdi, qanaqa talablarga javob beradi, biz bularni aniqlamasak, o'zidan o'zi odamlarga litsenziya berib yo bermaslikni biz hal qilolmaymiz. O'shaning uchun buni kompleksni o'rganishimiz kerak. Moliya vaziri o'rinbosari Dilshod Sultonovga ko'ra, masalaning yechimi bo'yicha bir qancha takliflar bor. Masalan, taksi haydovchilari maxsus agregat dasturlariga ulanadi va mijozlarni mobil ilovalar orqali qabul qilishi mumkin. Moliya vazirligining asosiy taklifi bitta faqatgina agregator orqali.
tizimi joriy qilish. Bu degani mana mana shu bugungi kunda ko'chada yurgan 30 mingtami yoki 40 mingta fuqarolarimiz o'zini-o'zi band qilib yurgan bo'lsa, ularni bu tizimga joriy qilib, agregator orqali ishlashga joriy qilish. Ikkinchi masala bu yerda shu agar ular agregatorga kiradigan bo'lib, o'zining xizmatini ko'rsatadigan bo'lsa, ularni xavfsizligi o'sha olib yurgan yo'lovchilarning xavfsizligini qanaqa ta'minlash maqsadida savol qo'yildi. Men o'ylaymanki, mana shu yaqin orada shu ikkita savolga javob topamiz biz. 2020-yil davomida 3 marta rasmiy hujjatlardan tushib qolgan taksichilik masalasi mana 2021-yil 1-choragida ham hal etilmayapti. Rasmiy idora vakillari hozircha shunday o'zgarish bo'lishi, ya'ni litsenziyasiz yo'lovchi tashishga ruxsat berilishini ta'kidlayapti. Ammo bu qachon va qay tarzda amalga oshishi to'g'risida biror bir ma'lumot yo'q.